Assalomu alaykum akalar, biz Xo'jandda, tungi Xo'jandda, Xo'jand mana Kamol nima degan qal'asi bor ekan, nimadir degan, uni ertaga to'liq gid olib история sini bilamiz, tarixini. Bu yerda mana yerda o'choqchilar, ismingiz nima edi, aka? Ismim Farhod. Farhod aka, o'choqchi Xo'janddan. Bu yoq ham ismingiz? Nurmuhammad. Nurmuhammad, o'choqchi Xo'janddan. Taniydiganlar bo'lsa, комментарий ga yozadi. Современный мангал. Akkaunt, Современный мангал akkaunt. Tojikiston, Xo'jandda bu yoq. Abduahad. Abdulahad aka, nima edi? Akkaunt. Akkaunt. Ваш аккаунт. Oshtoni Ustoy Xo'jand. Ustoyi Xo'jand, Bapesh degan. Bu yoq Azizbek aka, Texnik TG. Assalomu alaykum. Bu yoq akamiz Namangandan. Biz история Qirg'izistondan, Tojikistondan kelib. Tojikiston. Tojikistonga xush kelibsiz, Abdulbosit. Ustalar oz ekan bu yerda, mana to'rtta beshtasini kutib oldi-yu. Ustalarga xudo xohlasa dushanbaga kelasiz. Ay, mana. Kuzatishda davom etib turinglar.